Salomatchiligi zo'r odamlar yanayam salomat bo'lib ketay deb tosh ko'targanda men mazza qilaman. Tosh ko'taradi, bir narsa temir tezaklar ko'taradida, ertaman одеяло ko'tarolmay uxlab yotadi. Kurashga boradi. Men borsin, bunday ibodatni qo'yib turib uni qilmasin-da. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadisda eng munofiqqa og'ir namoz bomdod dedi. Ha, mana stoldan katta to'rtta beshtasini ko'tarib qo'ygan bu sportsmen janobi oliylari ertalab yarim kilolik одеяло ni ko'tarolmay uxlab yotaveradi. Bu qanday bo'ladi? Bomdodga bormaydi. Toshni ko'taradi. Masjidda Qur'on o'qiydi. U yerda muzika qo'yadi, eshitib o'tiraveradi. Oppoq наушник ham taqib oladi simi yo'g'idan. 15 minutda bir aynani yoniga borib, u betini qo'lini ko'rsatib, bu yog'ini qo'lini ko'rsatib, yo o'zida, yo statusida, yo telefonda, yo jo'ra gruppada surati turgan bo'ladi. Alloh sizni tashqi ko'rinishingizga qaramaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'shanday dedi hadisda. Innallohu la yanzuru ila suvarikum. Bu chiroyli suratingga qaramaydi. Agar yashasang chiroyli bo'lsa qolmaydi. Qarasang bilasan qayerga qayoqqa qarab tortib ketishingni. Va la ila ajsamikum. Seni jismingga qaramaydi deyapti. Ila qulubikum va a'malikum. Qalbingga qaraydi, amalingga qaraydi deyapti. Kechqurun tosh ko'targani bor, ertaman bomdodga ham borta sen. Ibodatga ham borta. Salomatchilikni nima uchun qilamiz? Salomatchilik bizga bo'lsa, shu salomatchilik ibodat uchun kerakda. Bizga boshqa nimaga kerak?